بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم محترم أهل الإسلام Birodaron ikrom, hurmatli otaxon akaxonlar, xususan Alloh taoloning aziz mehmonlari. Mana bugun Allohning rahmati nozil bo'lib, savob barakot hosil bo'ladigan, duolarimiz yaratganni dargohida ijobat bo'ladigan, kunlarni sayyidi bo'lgan juma kunini fazilatidan, savoblardan umidvor bo'lib, ertalab yaxshi bir niyatlar bilan Poy tahoratlar bilan shahrimizni turli xil hududlardan, turli xil mahallalardan tashrifi qudum qilib jamoat bo'lib yig'ilib turibsizlar. Ilohim hammanglarni ham bosib kelgan qadamlarga hasanot, hasanot savobi ajrlar yozib, ikkinchi bosgan qadamlarimiz bilib bilmay qilgan xatolarimizga, ma'siyatlarimizga kafarat bo'lishini Alloh nasib etgan bo'lsin. Muhtaram aziz birodarlar, bugungi Juma namozimizda qiladigan mavizamizning mavzusi O'zbekiston musulmonlar dini idorasi fatvo hay'atini yuborgan mavzulardan bittasi vaqtni qadri deb atalibdi. Mana shu insonning umri mobayni har bir daqiqalarimiz, har bir soniyalarimizni, har bir o'tkazayotgan soniya daqiqalarini hisobi yaratganni dargohida bo'lish muqarrarligi shu vaqtlarni qaysi holatlarda o'tkazishligimiz lozimligi to'g'risida mana bu qilingan bo'ladigan mavizada ma'lumot berilgan ekan. Endi insonga Alloh tomonidan berilgan ko'p xazina bor, ko'p ne'mat bor. Yo'qotgan narsani bir xillarini topish, orqaga qaytarish mumkin ekan. Dunyoni yo'qotsak, pulni yo'qotsak, vaqt soat kelib orqasiga qaytib o'rnini to'ldirib ketish mumkin ekan. Amal, mansab, mavqe qo'ldan ketib, shu narsalarni yo'qotsak, u narsani ham bir kunmas bir kun tiklab, yana o'rniga qo'yish mumkin ekan. Kimdir boshqa bir narsani yo'qotadi, hayotda biron bir jiddiy narsani holatda yo'qotib qo'ygandan keyin uni o'rniga qaytarishning imkoni bo'lishi mumkin. Lekin Alloh bergan ulug' bir ne'matlardan bittasi hech bir dunyoni matosi bilan uni qadrini o'lchab bo'lmaydigan ulug' boyliklardan bittasi vaqtni yo'qotgandan keyin orqaga qaytarishni ilojisi yo'q ekan. Shu Alloh bergan vaqt, Alloh bergan daqiqalar, Alloh bergan soniyalar qo'limizdan ketganidan keyin bu narsani hech narsa bilan orqaga qaytara olmas ekanmiz. Shuning uchun janob Rasul akram sallallohu alayhi va sallam o'zlarini bir muborak hadislarda marhamat qilgan ekanlarki, beshta narsadan oldin besh narsani g'animat biling. Shu g'animat bilinadigan narsalardan bittasi vaqti ziq bo'lib qolmasdan oldin o'tgan har bir bo'sh vaqtlarni, o'tgan har bir daqiqalarni qadriga yeting deb marhamat qilgan ekanlar. Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan bir hadis sharifda inson dunyodan o'tib qiyomatda mahshar maydoniga kelgan paytda hali qadamimiz na do'zaxga na jannatga hukm qilinmasdan turib to'rtta narsani ustida hukm berar ekanmiz, savol hisob berar ekanmiz. Bu to'rtta narsa nima? Alloh nimani hisobini oladi? To'rtta narsani birinchisi bergan umr. Alloh bandaga umr berib tanamizda jonimizni qimirlatib, mavqe berib, insonga amal berib, dunyo berib, mana shu umrimizni qaysi yo'llarda o'tkazganligimiz, Alloh bergan mana shu umr, hayot qanaq qilib kechganligi haqida Allohning dargohida hisob bo'lar ekan. Ikkinchisi yoshlik davrimiz. Mana yoshmiz, qo'limizni qaqqa cho'zsak yetadigan bir daqiqalar, kuch quvvatga to'lgan daqiqalarimiz. Qo'limizdan yaxshilik ham keladi, yomonlik ham keladi.
Mana shu yoshligimizni qaysi yo'llarda sarf qilganligimiz, yoshlik ne'matini qanaq qilib o'tkazganligimiz to'g'risida Allohning dargohida hisob bo'lar ekan. Uchinchisi mana dunyo tafvotimiz. Kim qanaq qilib dunyo tafvotni o'ziga ma'lum, lekin topgan dunyoni qanaq qilib topganligimiz va qaysi yo'llarga sarf qilganligimiz haqida Allohning dargohida hisob bo'lar ekan. To'rtinchisi ilm yuqtirilgan banda. Hunar kimga berilgan bo'lsa, ilmga qandoq amal qilindi, hunarga qandoq amal qilindi, nima ishlarni qilganligimiz haqida Allohning dargohida hisob muqarrar bo'lar ekan. Alloh kalomi Qur'onda marhamat qiladiki, agar meni rahmatimga noil bo'laman desanglar, ikki xil narsadan o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Ya'ni Allohning jannatiga, Allohning rahmatiga sazovor bo'ladigan banda ikki xil narsadan o'zini ehtiyot qilsin deyiladi. Birinchisi lag'u, har xil behuda gaplarni gapirishdan o'zingizlarni to'xtatinglar. Ikkinchisi mana shu behuda ketadigan vaqtga ehtiyot bo'linglar. Har bir vaqtni g'animat bilinglar. Har bir soniyani g'animat bilinglar. Mana shu lag'u so'zlar bilan vaqtni behuda o'tkazmasdan Alloh rozi bo'ladigan yo'llarda o'tkazilsa, bu banda meni rahmatimga noil bo'ladi deb Alloh kalom Qur'onda marhamat qiladi. Hasan Basri marhamat qilgan ekanlarki, mana hozir ertalab tong otdi. Tong otgan paytda bir farishta nido qilar ekan kun bo'lib. Ey banda, mana bugun men bir kun bo'lib chiqdim. Bugun seni qiladigan jami amallaringga men guvohman. Yaxshi amallarni qilib mendan foydalanib qolgin. Endi meni orqaga qaytara olmaysan. Shu bilan qiyomatda didor ko'rishamiz. Yaxshi bir amallarni qilgin deb har kuni kun chiqqan paytda munodi nido qilib turar ekan bizga. Buni o'zimiz sezmas ekanmiz. Mana bugun ertalab turdik. Bugungi juma kunini ertaga topmaysiz. Bugungi juma kunini yaniga haftani jumasida topmaysiz. Bugun nima bo'ldi? Kim bilan uchrashdik? Nima amallarni qildik? Nima yaxshi amal, nima yomon amallar nomali amalimizga bitildi? Buni ertangi kunda ko'rolmas ekanmiz. Shunda kun nido qilar ekanki, "Meni sen bugun ko'rvassan. Foydalanib qolgin, yaxshi amal qilgin, men seni yaxshiligingga hujjat bo'lay. Endi ertaga meni qaytara olmaysan. Qiyomatda didor ko'rishamiz" deb nido qilib turar ekan. Mana shu har bir kun chiqqan paytda, har bir tong otgan paytda sizu bizga kun nido qilib murojaat qilar ekan. Endi muhtaram aziz birodarlar, mana shunday holatda bo'lganligimiz uchun, vaqtni ahamiyati juda ham qadrli bo'lganligi uchun ertalabki tong subhi sodiq vaqti haqida janob payg'ambarimiz marhamat qilib duo qilar ekanlar. Har doim tong otgan paytda Allohning dargohiga payg'ambarimiz duo qilar ekanlarki, Parvardigor, meni ummatimni tongiga baraka bergin. Meni ummatimni tongini xayrli qilgin degan mazmunda duo qilar ekanlar. Va shunda bir vaqt bo'lar ekan, shunga ahamiyat beringlar. Ertalab subhi sodiq fajr boshlangan paytdan bomdod namozi o'qilib kun chiqqunga qadar Allohning rahmat eshigi ochilar ekan. O'sha paytlarda bandalarga Alloh rizq beradigan, nasiba beradigan, fayz putuq beradigan, duo qabul bo'ladigan fazilatli soniyalari ertalab subhi sodiqdan, ya'ni tong otgandan quyosh chiqqunga qadar bo'ladigan davr oralig'ida Allohning rahmati, mag'firati yog'iladigan bir soniya bo'lar ekan. Hazrati Fatima onamiz rivoyat qiladilarki, "Men bir kuni tong otgan paytda o'rinda uxlab yotgan edim. Shunda Sarvari Koinot Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam, oxiri zamon payg'ambari otam, oyoqlari bilan meni turtib turg'izdilar. Ey qizim, g'ofillarning qatorida bo'lib g'aflatda qolmagin. Alloh bergan rizqni yorug' yuz bilan qarshilab olgin. Xudoning rahmati yog'ilib turibdi. Alloh rizq berib duolarni qabul qilaman degan rahmat eshiklari ochilib turibdi. Fayz putuq, insonlarga baraka ulashadigan davr yaqinlashib turibdi. Shundoq paytlarda g'aflatda yotmasdan o'rningdan turib bedorlik bilan, xursandchilik bilan Xudoning rizqini qabul qilgin" degan ekanlar.
Shuning uchun g'ayri dinlarda ham, o'sha o'rislarda ham bir gap borki, kim erta tursa Xudo beradi degan gap ham bekor emas. Erta turish, ertalab g'aflatda bo'lmasdan, o'sha subhi sodiq fajrdan kun chiqqunga qadar Allohning to'atida bo'lib, Xudoning rahmatidan umid qilib, Xudo bergan rizqdan umidvor bo'lib turishlik mu'minlarning fazilati ekan. Bir hikoyada keladiki, har bir payg'ambarga Alloh mo'jiza bergan. Bizning payg'ambarimiz, oxirgi zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning mo'jizalari Qur'on bo'lgan. Yurganlarida daraxtlar ham sajda qilar ekan. Isa alayhissalom ko'zi ko'rlarni ko'zini ochganlari, o'liklarni tiriltirganliklari haqida, Musa alayhissalomning qo'llaridagi hassalari, asolari ilonga aylanganligi haqida kitoblarimizda dalil hujjatlar keltirilgan. Sulaymon alayhissalomga ham bir mo'jiza bergan ekan. Sulaymon alayhissalomning mo'jizalari butun qushlarni, parrandayu darrandalarni tilini bilar ekanlar. Shu bilan birgalikda Sulaymon alayhissalomning xizmatlariga devlarni Alloh bo'ysundirib qo'ygan ekan. Shunda boy o'g'lini chaqirib, "Menga Allohdan amr bo'ldi. Senga mana amrim shuki, yer yuzini bir aylangin. Subhi sodiq davrida aylangin. O'lik ko'pmi, tirik ko'pmi? Xotin ko'pmi, erkak ko'pmi? Shularning hisobini menga kelib yetkazasan" dedi. Shunda boy o'g'li aylanib, hisobini olib, yer yuzini ko'rib, odamlarni o'rganganlaridan keyin Allohning huzuriga kelib, ya'ni Sulaymon alayhissalomning huzuriga kelib, "Ey Sulaymon, men yer yuzini aylandim. Sana amringni men bajardim. Aylanib ko'rsam yer yuzida tiriklardan o'liklarning soni ko'p ekan" dedilar. Ikkinchisi, "Ayol ko'pmi, erkak ko'pmi deb mendan so'rading? Yer yuzida erkakdan ayolning soni ko'p ekan." Shunda Sulaymon alayhissalom hayron bo'lgan ekanlar, "Sen adashmadingmi, ey boy o'g'li? Men payg'ambar bo'la turib bir narsani xitob qilib bilgan edim. Yer yuzida tiriklardan, ya'ni o'liklardan tiriklar ko'p. Ayollardan, ya'ni erkaklardan, ayollardan erkaklar ko'p deb bilardim. Buni nima sababi bor? Nima uchun bu gapni gapirding?" deganda Sulaymon alayhissalomga boy o'g'li javob bergan ekan, "Men yer yuzini aylanganda bir narsaga amin bo'ldim. Ertalab subhi sodiqdan kun chiqqunga qadar Xudoning rahmat eshiklari ochilib, odamlarning xonadoniga fayz futuh berib turgan paytda, odamlarning rizqini ulashib turgan paytda g'aflat uyqusiga bo'kib yotgan bandalarni o'liklarning qatorida hisob qildim" degan ekan. Uyquda yotgan odam hech narsaga qimillamasdan Xudoning rahmati yog'ilib turibdi. Hayvonlar ham ibodat qilib turadi o'shanda paytda. Alloh rahmat eshigini ochib rizq, futuh, baraka bergan paytlarda g'aflatda yotgan, bo'kib yotgan bandang ham o'liklarning qatorida hisob qilindi. Shu jihatdan o'lik ko'p ekan. Ayol bilan erkak ko'pmi degan hisobni savolni qilding. Yer yuzida ayol ko'p ekan. Adashmadingmi, ey boy o'g'li?" deganda, "Yo'q. Men shunda erkaklarni ayollarni o'rnida hisob qildimki, qiblasi xotin bo'lgan erkaklar bor ekan. Qiblasi xotin bo'lgan erkaklar xudosi ham xotin bo'lib qolgan. Ota ham, ona ham ko'zga ko'rinmaydi. Jigaram, aka uka ham, yori birodar ham ko'zga ko'rinmaydi. Xotinning gapi gap. Gapirgan gapi qonun. Chizgan chizdan chiqmaydi. Xotinning gapini adolat deb, qonun deb qabul qiladigan, Xudodek xotinga sig'inadigan ay erkaklarni ham sifatini xotinlarni qatorida hisob qildim" degan ekan. Shuning uchun muhtaram birodarlar, ertalabki vaqt, ertalab Alloh beradigan fayz, futuh, uni darajasi Allohning dargohida ulug' bo'lar ekan. Shunda paytlarda turib, ertalab Allohga ibodat qilgan, Allohning zikrini qilgan, ertalab tongdan rizq qidirib, yaxshi bir halol mehnatni umidida Allohga iltijo qilgan banda Allohning rahmatiga noil bo'lmasdan ilojisi yo'q ekan. Endi kitoblarimizda ertalab yorug' tonni ko'rgan bandani zimmasida 10 ta farz bor ekan. Ertalab turgan odam, salomat turgan odam bo'ynida 10 ta farz bor. Shu farzlar nima ekan? Shu narsani Alloh kalomi Qur'onda marhamat qiladiki, ya'ni birinchisi, ertalab turgan odam Allohni zikr qilish. Bu ish Allohning so'ziga muvofiq ekan. Allohning kalomi Qur'onda marhamat qilinadiki,
وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ Tongda uyqudan uyg'onishimiz bilan Parvardigoringizga hamdu sano aytish bilan uzoqni poklang. Payg'ambarimizdan hadis bor. Kechasi o'ringa yotgan odam ertalab turaman demasin. Ertalab turgan odam kechga yetaman demasin. Mana bugun tong otdi. Jumani tongida bugun jumaga keldinglar. Kecha payshanba kuni bola chaqasi bilan o'tirib, omonlashib bir dasturxonning ustida ovqat yeb, o'yin kulgi qilib chiroyli suratda xayrlashib yotoqqa kirib ketgan odamlardan kim yetdi, kim yetmadi ertalabga? Qancha odamlarni bugun mana jumada janozasi o'qilib turibdi. Lekin siz biz mana juma namoziga kelib turibmiz. Tanamizda jonimiz omon, ertalab salomat uyg'ondik. Salomat uyg'onganligimizni shukronasiga Allohga hamd etib qo'ying, shukr qilib qo'ying salomat uyg'onganligimizni. Buni faqat arab tilida aytilsin demaydi. Har bir odam o'zini tilida aytaveradi. Hamma tilli egasi Alloh. O'ris tilini ham, qozoq tilini ham, arab tilini ham, o'zbek tilini ham Alloh yaratgan. Shuning uchun o'zingizlarni tilinglarda niyatinglar Allohga xos. Parvardigor o'lmasdan meni salomat yetkizding. Yorug' tonni menga ko'rsatding. Peshonamni sajdaga loyiq ko'rvasan, ibodatingga munosib ko'rvasan o'zingga shukr. O'lmasdan turg'izganingga shukr. Salomat mana bu yorug' kunni ko'rganligimga shukr deb Allohga hamd etib qo'yishlik. Ikkinchisi avratni bekitishlik, ya'ni ya bani adama huzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya'ni ey odam bolalari har bir sajda chog'ida zinatlaringlar. Zinatlanish ibodatga qanday zinatlansak, ertalab turganda ham o'sha namozda bekitilishi shart bo'lgan avratlarni bekitishlik. Ibodatga xuddi bir ziyofatga ziynatlangandek, Allohning ziyofatiga ziynatlanishimizni bilib, chiroyli kiyimlarimizni kiyib, avratlarimizni bekitib, ibodatga mashg'ul bo'lishga tayyorgarlik ko'rishlik. Uchinchisi tahoratni vaqtida va mukammal qilish. Bu ham Allohning kalomi Qur'onda dalil bilan keladi. Ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila solat. Ya'ni namoz tahoratni vaqtida qilishlik, chiroyli mukammal tahoratni qilishlik. Tahoratda shoshilmaslik. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan so'rashgan ekan, "Yo Allohning rasuli, qiyomatda ummatingizga shafoatchi bo'lasiz. Odam atodan to oxir zamon payg'ambarigacha qancha-qancha odamlar dunyoga kelib ketadi. Ummatingizni qanaqa qilib qiyomatda ajratasiz?" deganlarda janob Rasululloh javob bergan ekanlar, "Meni ummatlarim ibodat qilaman deb tahorat qilgan. Tahoratlarni mukammal qilgan. Qiyomat kuni tahorat qilgan qo'l oyoqlardan nur chiqib turadi. Peshonalardan, qo'llardan nur chiqib turadi. Tahoratni mukammal qilishlik, ertalab turgandan keyin ibodat qilaman degan niyat bilan tahoratga borib suv olib niyat qilgan paytda o'zida gunoh sag'iralarimiz Allohning dargohida mag'firat qilinar ekan. Uchinchisi namozlarni vaqtida mukammal o'qish. Bu ham Allohning kalomi Qur'onda dalil bilan keladi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Albatta namoz mu'minlarga tayinlangan. Ya'ni namozning vaqtida farz bo'lishligi, vaqtida namozni o'qishlik, kun chiqib ketgandan keyin iya bu yog'iga mana peshin yaqinlashib qopti, bomdod qazosini o'qib olay. Asr yaqinlashib qopti, peshinni qazosini o'qib olay degan fikr bo'lmasin. Bir ikki marotaba shunaqangi uzrli sabablar bo'lsa bordir. Lekin ertalab namoz vaqti tayin bo'lgandan keyin Allohga shukr qilishdan bittasi o'lmasdan salomat yetganligingizni shukronasini boshingizni sajdaga qo'yib qo'ying. Ibodatni chiroyli ado eting. Namozni qazo qilib o'qiyman degan xayol qalbingizda bo'lmasin. Namozning vaqti tayin bo'ldimi uzr yo'q. Hattoki yotib bo'lsa ham o'qishlik, o'tirib bo'lsa ham o'qishlik, chiroyli suratda Allohning qulchiligini ado etishlik bu mu'minlarga xos bo'lgan bir fazilatlardan bittasi ekan. Ertalab shunday payt bo'lar ekanki, Rahmon bilan shaytonning o'rtasida qolar ekan bandasi. Rahmon turdir ekan, Alloh tur ibodatingni qil. Shayton yotdir ekan. Boshimizga tugun tugib qo'yar ekan. Ertalab seni so'zingga kirmayman. Men seni bo'yningni sindiraman. Har qanchalik uyqu menga orom bo'lsa ham, shirin bo'lsa ham, Xudo uchun shu nafsimdan kechaman deb tursangiz, bitta tugun yechilar ekan. Ibodat qilaman deb tahoratni olgan odam tahoratni olishi bilan ikkinchi tugunni yechar ekan. Boshini sajdaga qo'ygan odam uchinchi tugunni yechar ekan. Shayton tugib qo'ygan tugunlar yechar ekan. Lekin shunday paytda o'rinda yotib g'aflatda qolgan bandani
ahirda shayton g'olib bo'lar ekan, qoyil qilib uxlatdimmi? Xudoni ibodatidan to'sib qo'ydimmi? Allohning rahmatidan beynasib qo'ydimmi deb quloqimizga bavul qilib ketar ekan uxlab yotganimizda. O'zimiz bilmay qolar ekanmiz. Mana shunda paytda turib, vaqt namoz tayin qilingan vaqtda ado qilishlik. Beshinchisi rizq haqida Alloh bergan va'daga ishonishlik. Wa ma min dabbatin fil ardi ila alallohi rizqaha. O'rmalagan har bir narsa borki rizqi Allohning zimmasida degan oyat. O'rmalab yurgan har bir narsa bor. Ertalab turganingizdan keyin rizq uchun harakatda bo'lib, o'sha rizq Allohning o'zini hukmiga muvofiq bo'lishligi. Tafakkur qiling. Daryoda suzgan baliqlarning rizqini Alloh beryapti. Osmonda uchuni Alloh beryapti. Mana bu xarsang toshlarning orasida yotgan qurt qumursqalarini ham rizqini Alloh berib turibdi. Meni ham rizqimni Alloh beradi deb rizqqa qanoat qilishlik, ya'ni Alloh beradigan rizq bandani rizqi Allohning zimmasidaligini sezib turishlik, bu uyqudan turgan odamning bitta vazifasi ekan. Ikkinchisi Allohning taqsimotiga qanoat qilishlik. Alloh taqsim qilib qo'yibdi, birovni boy qilib qo'ydi. Birovni gado qilib qo'yibdi. Birovni badavlat, birovni tepamizdan boshliq qilib qo'yibdi. Shuning uchun Xudo taqsim qilgan narsa bu Allohning xohishi bilan bo'ladi. Boyni boy qilgan ham, gadoni gado qilgan ham. Boyni boy qilib, saxovatini imtihon qilyapti, taqsim qilib qo'yibdi, shuni rizqini butun qilib qo'yibdi. Bitta boyni orqasidan nechta odam kun ko'ryapti. Yoki bitta boyni xasisligidan qancha odam aziyat chekib turibdi. Boshqa odamni undan pastroq qilib qo'yibdi, darajasi pastroq ekan. Shu Alloh bergan taqsimotga rozi bo'ling. Nimaga palonchi palon bo'lib ketdi? Nimaga men bunda bo'lmadim? Nimaga Xudo palonchini qo'lini baland qildi, menikini tor qildi demang. Alloh bergan taqsimga rozi bo'ling. Ertalab turganda shu narsaga rozi bo'lsangiz, sizni rizqingiz Allohning o'zini zimmasida yo'q joydan bor qiladi. Yettinchisi Alloh taologa tavakkal qilish. Va tavakkal alal hayyil lazi la yamut. Va o'lmaydigan zot bo'lgan Allohga tavakkal qilish. Endi Allohga tavakkal qilish har qanday vaziyatda boshimizga har xil kunlar keladi. Davud alayhisalom o'g'illari Sulaymon alayhisalomga nasihat qilgan ekanlar. Ey Sulaymon, Alloh rozi bo'ladigan, Alloh bandasini jannat ahlidan qiladigan amallardan xabar beraymiz dedilar. Bering ya Allohni, Davud alayhisalomga aytdilar o'g'illari. Shunda Davud alayhisalom aytgan ekanlarki, birinchisi Alloh rozi bo'lgan banda Xudo boshiga bir narsani yetmaydigan qilib qo'lini kalta qilib qo'ysa, yetolmagan narsasiga chiroyli tavakkal qiladi. Ikkinchisi Xudo bir narsani bersa, bergan narsaga rozi bo'ladi. Uchinchisi biron bir narsadan Xudo boshiga musibat qilib yuborsa, tushgan musibatga chiroyli sabr qiladi. Mana shu uchta narsa qaysi bir insonda mujassam bo'lsa, Allohga chiroyli tavakkal qiladigan insonni ko'rsang, bilginki, u bandadan Alloh rozi bo'ldi dedilar. Kecha yoshi 35 yoshga kirib dunyodan ko'z yumgan bir o'spirin insonni amr ma'ruflarda, marosimlarda qatnashishga to'g'ri keldi. O'shatda suhbat asnosida bir narsani aytib o'tdikki, Allohga tavakkal qilish, boshga tushgan har bir musibatga sabr qilish hammani ham qo'lidan kelavermaydi. Ayyub alayhisalomni hayotlaridan ta'rif qildik. Bir kunda o'ylari kuyib, farzandlari o'tda kuyib, tanalariga Alloh dad berib, og'ir musibatlar boshlariga tushib, 10 ta farzand bir kunda o'ldi. 10 ta farzanddan judo bo'ldilar, farzand dog'i og'ir. Shunda ham boshlarini sajdaga qo'yib ibodat qilgan ekanlar. Shayton alayhi lana qari bir shayxni suratida kelgan ekan. Ey Ayyub, sajdaga yana bosh qo'yasanmi? Xudodan yana umid qilasanmi? Boshingga musibat soldi, uyingni kuydirdi, bolangni o'ldirdi, tanangga dard berdi. Shuncha musibat boshingga ketma-ket keldi. Judo bo'lding har bir narsadan. Yana Allohga ibodat qilasanmi, sajda qilasanmi deganda Ayyub alayhissalom qiyomatgacha keladigan ummatga ibrat bo'ladigan bir gapni aytgan ekanlar. Onadan tug'ilganda dunyoni yalang'och ko'rdim. Yalang'och edim, kiyimli bo'ldim. Ertaga qabrga ham yalang'och kiraman kafanga o'ralib. Qiyomatda mahshar maydonida jam bo'lgan kunimiz ham yalang'och bo'lamiz. Xudo menga bir narsani bersa berdi deb sevinmayman.
qo'limdan ketgan narsaga ketdi deb kuyunmayman, Allohga tavakkal qildim, boshqa ilojim yo'q degan ekanlar. Shunday paytlarda o'zimizni har tomonga urib yuboradigan odamlar bor. Nimaga undoq bo'ldi, nimaga bundoq emas, nimaga panonchiniki u, nimaga bizniki bu deydigan gapni gapirmang. Allohga tavakkal qiling. Ertalab turdizmi? Ertalab salomat yorug' yuzni ko'rdizmi? Yorug' tonni ko'rdizmi? Alloh o'zingga tavakkal. Bundan buyog'iga men o'zimni senga topshirdim. Tanamdagi jonimni ham topshirdim, o'zimni ham topshirdim. Har namoz bomdoddan keyin 2 rakat farz o'qilgandan keyin yaxshi amallardan bittasi 10 marotaba sura ihlos o'qiladi. Sura ihlosni o'qiganingizdan keyin duo qiling. Parvardigor, ibodatingga meni loyiq ko'rding, yorug' tonni ko'rsatding. Men o'zimni ham, jonimni ham o'zingga topshirdim, o'zingga tavakkal qildim degan bandaga Alloh kifoya qilar ekan. Ya'ni Allohga tavakkal qilishlik. 8-inchisi Allohni amriga va taqdiriga sabr qilish. Fasbir li hukmi rabbika. Ya'ni ey Muhammad, Parvardigoringizning hukmiga sabr qiling. Qalam surasi 48-oyat. Ya'ni Allohning hukmini hech kim o'zgartira olmaydi. Muhammadga qarata turib Alloh xitob qilib turibdi. Payg'ambarimizga bir nazar soling, Alloh qanday hukm qildi? Eng yaxshi ko'rgan payg'ambari, oxiri zamon payg'ambari, Allohning habibi, yerdagi elchisi. Shunda zotni ham boshiga erta yetimlik keldi. Tug'ilmasdan otalari dunyodan o'tdilar. 5 yasharlik paytlarida onadan judo bo'ldilar. Yetimlik tushdi. Buvalarning qo'lida, amakilarning qo'lida, jigarlarning qo'lida yetimlikda, xo'rlikda o'tgan hayot boshlandi. Undan keyin da'vat, payg'ambarlik nubuvati keldi. Payg'ambarlikning nubuvati, Allohning inoyati, Xudoning hukmini yetkazish oson bo'lmadi. Odamlar jinni dedi, majnun dedi. O'zlarini amakilari Abu Lahab tek zotlar tomonidan ta'qib, ta'ziqlar bo'ldi. Namoz o'qib turgan paytlarda ustilardan tuyalarni, ichak chavalarini ag'dargan kunlari bo'ldi. Og'ir paytlar bo'ldi. Shunda ham Alloh marhamat qilibdi-ki, ey Muhammad, sabr qiling, Allohning hukmiga rozi bo'ling. Alloh shuni sizga loyiq ko'rdimi? Uni o'zgartirishga sizga haqqingiz yo'q. Shuning uchun bu da'vat hammamizga, boshimizga keladigan yaxshi kun ham, xayrihi va sharrihi minallohi ta'ala. Yaxshi ish ham, yomon ish ham Xudodan deb biling. Sabr qilaylik. Bu Allohning hukmi. Allohning hukmi bo'ldimi? Unga sabr qilishlikni Alloh buyuryaptiki, meni hukmimni o'zgartirishga haqqingiz yo'q. Men shu narsani sizga inoyat qildimmi? Endi bunga sabr qiling. 9-inchisi Allohning ne'matiga shukr qilishlik. Washkuru ne'matallohi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya'ni agarda Allohga ibodat etguchi bo'lsangiz, uni bergan ne'matlarga shukr qiling. Nahl surasi 114-oyat. Allohning ne'matlari ko'p. Salomatlik ne'mati bor. Farzand ne'mati bor. Dunyo ne'mati bor. Ko'p ilm ne'mati bor. Qancha-qancha odamlarni tirnoqqa zor qilganda farzandni beshimor ko'rganlar bor. Farzandlaringlar qatoringlarda suyanchiq bo'lib turgan odamlar bor. Ko'rganda shularga bir ne'matlarga shukr qilib qo'yishlik. Mana hozir ibodatga kelyapsizlar. Hech kim qo'linglardan yetaklab olib kelgani yo'q. Yorug' yuzib ko'zinglar bilan dunyoni ko'rib turibsizlar. Oyog'inglar yurib xizmatinglarni qilyapti, birov ko'tarib olib kelayotganligi yo'q. Ovqatinglarni birov yedirib qo'yayotganligi yo'q. Hojatinglarga o'zinglar yarab turibsizlar, birov yetaklab olib borgani yo'q. Salomat shu jumaga kelayotganinglarni o'ziga shukr qiling. Oyoq bilan yurganingiz, Alloh bergan tanangizdagi jonni omon turganligi, Alloh bergan farzandlarni orzu havosini ko'rib, qatorizda turganligi, farzandlarni qatorida o'tirib haqqiga duo qilib, boy badavlat bo'lib, farzand ne'matidan, salomatligingizdan, Xudo bergan dunyodan bahramand bo'lib turibsiz. Alloh bergan shu ne'matga shukr qiling. Lekin Xudo shu ne'matni bersa ham noshukr bo'lganlar ko'p. Farzandni xorlab qo'yganlar, qadriga yetmaganlar, Alloh bergan tanamizdagi jonni qadriga yetmaganlar, sihatlikni qadriga yetmaganlar, tanasida joni omon bo'lsa ham, salomat bo'lsa ham, havo oldirib qo'ygan, yorug' dunyoni ko'rsatib qo'ygan Xudoning rahmatidan benasib bo'lib qolganlar, shukrini qilmasdan o'tib ketayotgan noshukrlar ko'p. Fozil Qorakam bir ma'ruzalarda aytgandilar. Eski shahar dahasida bozorda bir paytlar aptekani oldida bir masjid bo'lardi. Shu masjidni oldida bir devona sifat odam bo'lardi. Lekin odamlar buni jinnidir deb jinni emas ekan.
Masjidning eshigini oldida turib, o'ladiganlar masjidga kirsin, o'lmaydiganlar o'tib ketaversin der ekanlar. Ya'ni bu gapni hikmati muhtaram birodarlar, sizlarga hech narsa kerak emas. Dunyoni matosi uchun kelganinglar yo'q. Yoki osh non uchun kelganinglar yo'q. Oxiratga zaxira bo'larmikin? Gunohimiz mag'firat bo'larmikin? Qilgan sajdalarimiz jannatinga hujjat, do'zaxga parda bo'larmikin deb turibsizlar. Shunda odamlar bor, shu vaqtlarda yuzini o'girib ketayotganlar bor. Alloh rahmat qilgan, Xudoning nazari tushgan, Xudo jannatga loyiq ko'rgan banda bugun shortga kelar ekan. Alloh bu martabani sizlarga muborak qilsin. Bundan keyingisi muhtaram birodarlar, haloldan yishlik, ya'ni kulu min toyibi ma razaqnakum. Sizlarga rizq berilgan pok narsalardan yinglar. Ya'ni Alloh rizq bergan pokiza narsalardan, ya'ni odamlar ko'p joylarda taqvo qilishga harakat qilishadi. Mana bu narsaning ichida nima ekan? Unga margarin qo'shilganmi? Bunga palon qo'shilganmi? Luqmani saqlashga harakat qilamiz. Bu yaxshi. Lekin taqvo degan so'zning ma'nosi saqlanish. Saqlangandan keyin hamma narsadan barobar saqlaning. Ovqatdan parhez qilib luqmani saqlaymizu tilimizdan parhez qilmaymiz. Chiqqandan keyin g'ibat, fitna fasod, odamlarning orqasidan turli xil malomat. Qilsang taqvoni barobar qilgin, vujuding bilan qilgin. Payg'ambarimizning huzurlariga kelib taqvo nima deydi? Shunda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam taqvo dunyo misoli tikonzor. Tikonzordan yalang oyoq yurib, oyog'ingga lat yetkizmasdan, bir joyini tilmasdan, qonatmasdan o'tib ketishing taqvo degan ekanlar. Dunyo mana ko'ryapsizlar. Qadamimizda aldam-suldam gaplar, hasad, fitna, fasod. Shunga o'xshagan narsalardan o'zimizga gard yuqtirmasdan, g'ibat bo'xtonlarga aralashib qolmasdan o'zimizni saqlab, Xudoning rizoligini topgan banda haqiqiy taqvo qilgan bandalarning qatorida bo'lar ekan. Ilohim hammamizni Alloh hidoyatda barqaror qilsin. Savollar ko'p tushgan, lekin kelasi juma inshaalloh javob beramiz. Xizr alayhissalom haqida ma'lumot so'raganlar bo'pti. Janozani hukmlari, tobut ko'tarish hukmlari, bular alohida mavzu. Alloh qodir qilsa o'lmasak, alohida bir jumada buni ma'ruza qilib beramiz. Endi duo talablardan mahallamizning hududida faoliyat ko'rsatib turgan temirchilik hunarini hunar qilgan Qobiljon degan ukamiz duo talab qildilar. Bir duo qilsangiz, ko'p shogirdlarni yetkizdik. Yana xalqimizga ko'p xizmat qilaylik. Ustaxonamizda ibodatli, itoatli bolalarimiz ko'paysin. Kasbkorimizga Alloh rivoj bersin deb duo qilgan ekanlar. Bu yaxshi hunar, Davud alayhissalom shu ishlarni qilganlar. Sizlarga ham Alloh rivoj bersin, ishingizlarga imkoniyat bersin. Yaxshi mu'min musulmonlardan shogirdlaringlar bo'lib, ishxonanglar bundan ham gullab yashnashini Alloh o'zi nasib etgan bo'lsin. Endi muhtaram birodarlar, hammamizni ham Alloh hidoyatda barqaror qilib, bugungi o'qiydigan juma namozlarimizni o'zi husni dargohida qabul etsin. Allohu akbar. Bismillahirrohmanirrohim.